aytadiki, sen Abu Hanifadek bo'ldingmi, juda aqllilik qilasan deydi. Yo'q, albatta Abu Hanifadek bo'lganimiz yo'q. Lekin ayni paytda siz Shofiyday ham bo'lganingiz yo'q. Yoki bir Maliki mazhabni egasi kelsada, hammalari Imom Malikdek bo'ldilaringmi, nima ixtilof qilyapsizlar? Tez Imom Malik mazhabiga o'tlaring desa. Nima uchun bir masalan ko'chaga chiqib bir Iso Allohning o'g'li degan odamga hech narsa deya olmaysiz? Ko'chada qancha noshariy ayollar yuribdi, ro'molingni o'ra avratingni to's deya olmaysiz. To's deya olmaysiz. Bizni qalbimiz shu kabi tor bo'lib ketdiki, bitta mo'min birodarimiz bilan masjidda bitta safda tura olmay qoldik. Ixtilof nimadan desangiz, ixtilof mustahabda, ixtilof mazhablarda bor bo'lgan qovullarda, ishlarda bo'lyapti. Modam 4 ta mazhab bo'lgandan keyin o'sha 4 ta mazhabni qaysisiga amal qilsa ham ahli sunna va jamoatdan bo'ladimi shu odam? Nega terrorchi bo'lish kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lish kerak? Nega terrorchi bo'lish kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lish kerak? Ixtilof chiqaryapsan sen. Ixtilof o'zi chiqib bo'lgan-ku o'zi. O'zi bor, o'zi siz 4 ta mazhab deb aytyapsiz-ku. 4 ta mazhab degani ixtilof degani. Kim Hanafiy mazhabidan boshqa mazhabga amal qilsa, u terrorchi bo'ladi degan. Bu qanaqa tushuncha, qanaqa saviya bu? Uni terrorga mazhabda nima aloqasi bor? Bu fujurlikdan boshqa narsa emas, bu fojirlik bu. Bu narsa qip-qizil ochiqdan ochiq johillik. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, masalan fiqhiy ixtiloflar bo'ladi-ku. Fiqhiy ixtiloflardagi tortishuvdagi bizning yechimimiz Alloh va Rasuli bo'lishi kerak. Ya'ni Alloh va Rasuli degani Allohning kitobi va Rasulning sunnati. Qaysi mujtahidda aytgan gapi Allohning kitobi va Rasulning sunnatiga ochiq to'g'ri kelsa, bo'ldi, o'sha olinadi. Endi birov aytadiki, sen Abu Hanifadek bo'ldingmi, juda aqllilik qilasan deydi. Yo'q, albatta Abu Hanifadek bo'lganimiz yo'q. Lekin ayni paytda siz Shofiyday ham bo'lganingiz yo'q. Siz nima qilyapsiz? Siz Shofiyning gapini olmayapsiz-ku, yoki bu Abu Hanifani olmayapti. Yoki bir Maliki mazhabni egasi kelsada, hammalari Imom Malikdek bo'ldilaringmi, nima ixtilof qilyapsizlar? Tez Imom Malik mazhabiga o'tlaring desa. Avval Imom Malikdek bu, keyin ixtilof qil desa, nima deymiz unga? To'g'ri, Imom Malikdek bo'lganimiz yo'q, lekin Imom Malikdek bo'lgan odamlar ixtilof qilgan u kishiga. U bir-bir bilan ixtiloflashgan katta aimmalar, bu ijtihod bo'lgandan keyin mazhablar. Birinchidan mazhab 4 ta ham emas. Yuzlab mazhab bor. U mana nari, mana beri deydigan emas, yuzlab mazhablar bor. Ular bir-biridan unisi ustun, unisi ostin deya olmaysiz. Masalan, Avzoiyning mazhabi bor, masalan, Abdulloh ibn Muborakning mazhabi bor, Sufyan Savriyning, Sufyan ibn Uyaynahning mazhabi bor, Lays ibn Sa'dning mazhabi bor. Imom Buxoriyning mazhabi bor o'zini, masalan. Imom Buxoriy mujtahid olimlardan deyiladi. Mana fiqh u kishini mana nimasida, u kishini sahih to'plamida fiqhini ko'rasiz. Xullas, ya'ni mana shunday tortishuvlarga chek qo'yayotgan narsa Alloh va Rasuliga qaytarish. Mana bu odam salomat qoladigan va oyatga, dalilga amal qilgan odam mana shu odam bo'ladi. Bu narsa juda katta asl va o'rtamizdagi katta tortishuvlarga chek qo'yayotgan narsa bo'ladi. Alloh va Rasuliga qaytarish. Shunga amal qilmagandan ko'ring, hozir qancha to'palanglarda yashayapmiz. Masjid bo'lib turib bir bilan urushyapti odamlar. Qancha xudoandachiliklar buzilib ketdi. Musulmonlar o'rtasidagi qancha kelishmovchiliklar bo'ldi. Yana qiziq joyi, bitta masjidda turib o'zini birodari bo'lgan Shofiy mazhabga amal qilgan odam bilan birga namoz o'qiy olmaydi bu odam. Agar o'shan bilan birga namoz o'qisa, u asabi ko'tarmaydi, uni urgisi kelib ketadi o'sha odamni. Mana haramga borganingizda ko'ryapti, dunyodan kelgan musulmonlar bitta imomlar orqasidan namoz o'qiyapti, bo'lekan-ku. Nima uchun bir masalan ko'chaga chiqib bir Iso Allohning o'g'li degan odamga hech narsa deya olmaysiz? Ko'chada qancha noshariy ayollar yuribdi, ro'molingni o'ra avratingni to's deya olmaysiz. Au birodaringiz kelib bitta safda namoz o'qiyapti. Xo'p, amin desa, u bir ahli ilmlardan so'rang, qani nima degani, amin degani, bu to'g'rimi, noto'g'rimi desa, yo bor, bu Shofiy mazhabda, Hanbaliy mazhabda bor amin deyish desa, sizlarda ham bor. Sizlardagi faqat maxfiy etadi, ulardagi jahri etadi. Hech narsa o'zgarmaydi bu bilan. Bo'ldi, olam guliston. Kimdir rafladan qilyapti, kimdir qilmayapti. Rafladan qilish Imom Shofiy mazhabida bor. Imom Ahmadda bor rafladan qilish. Imom Malik bilan Abu Hanifada rafladan mansux bo'lgan deydi. Bo'ldi, bu ham ijtihod bu. Bu mazhabga bu amal qilyapti, bunisi bu mazhabga amal qilyapti. Ikkala mazhabda ham o'zini kelib chiqish dalillari bor. Birov-birovni malomatlashi bu joyda noto'g'ri. Ana shuning uchun bizga eng kerakli bo'lgan narsa xilofni yo'qotishni yo'lini o'rganish emas.
xilofga muomalani bilishimiz kerak. Bag'ri kenglikni o'rganishimiz kerak. Biz shunaqangi ummatimizki, agar biz yahudiya ayolga uylansak, o'sha bilan yaxshi er-xotin bo'lib yashay olishimiz kerak. Nasoro ayolga uylansak, yaxshi er-xotin bo'lib yashay olishimiz kerak. Agar yahudiy bilan qo'shni bo'lsak, chiroyli qo'shnichilik qila olishimiz kerak. Bizni qalbimiz shu kabi tor bo'lib ketdiki, bitta mo'min birodarimiz bilan masjidda bitta safda tura olmay qoldik. Ixtilof nimadan desangiz, ixtilof mustahabda, ixtilof mazhablarda bor bo'lgan qovullarda, ishlarda bo'lyapti. Bir-birimizni o'ldirsak agar iloji bo'lsa, shu qurol bersa otib tashlasak o'shani. Chunki shu yonida turgan odamni namozda turgan joyida og'ziga shunday qattiq kuch bilan urib, yana ustiga borib turib tepalayotgan odam agar miltiq bersangiz, ot desangiz, paq otib tashlaydi shuni. Katta bir qahramonlik ko'rsatgan deb hisoblaydi o'zini. Mayli bu johil odam ekan bu. Lekin bu yoqdagi ahli ilmman degan odamlar, fiqhni tushungan odamlar, mazhablar tarixini tushungan odamlar buni tushuntirib berish kerak. Buni ixtilof nima va ixtilofga muomala qanday bo'ladi? Har kuni masjidlarda aytilyapti. 4 ta mazhab haq, ahli sunna va jamoa 4 ta mazhab. Modam 4 ta mazhab bo'lgandan keyin o'sha 4 ta mazhabni qaysisiga amal qilsa ham ahli sunna va jamoatdan bo'ladimi shu odam? Nega terrorchi bo'lish kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lish kerak? Ixtilof chiqaryapsan sen. Ixtilof o'zi chiqib bo'lgan-ku o'zi. O'zi bor, o'zi siz 4 ta mazhab deb aytyapsiz-ku. 4 ta mazhab degani ixtilof degani. Mana shu 4 ta ixtilofdan bittasiga amal qilyapsiz. Bo'ldi. Sizni malomatlayotgan odam o'zi malomatlangan bo'lish kerak. U noto'g'ri bo'ladi. Ana shu narsani tushunmasligimizdan qancha boshimiz baloga kirdi. Musulmonlar haligacha shu to'palangda yuribdi. Bizni o'rtamizda birlashtirayotgan narsa to'g'ri ilm, to'g'ri tushuncha, ixtilofga bo'lgan ilm nima bo'ladi? Ana shuni bilsak, olam Guliston kim Hanafiy mazhabidan boshqa mazhabga amal qilsa, u terrorchi bo'ladi degan. Bu qanaqa tushuncha, qanaqa saviya bu? Ko'rmaysizmi diyorlarda qancha Hanafiy emas diyorlar, masalan, Misr Shofiy, masalan, Jazoir, bu yoqda Tunis, bular hammasi Maliki mazhab. Bu yoqda Saudiya Hanbali mazhab. Terrorchi bo'lib ketyaptimi shular? Xalq davlatga qarshi ko'tarilib ketyaptimi? Uni terrorga mazhabda nima aloqasi bor? Bu fujurlikdan boshqa narsa emas, bu fojirlik bu. Ya'ni mazhabda hech qanaqangi terrorga uzoq yaqindan aloqasi yo'q. Hanafiy mazhab bo'lsa, mana masalan Hanafiy mazhabdagi odamlarni haligacha terrorchi deyishardi. Bu terrorchi bular deb turib. Endi qarasangiz, yo terrorchi emas ekan deyilyapti. Ana shunday, ya'ni bu narsani mazhablarda hech qanaqasiga bu terrorga aloqasi yo'q. U terror umuman boshqa narsa bu. Uni millati ham yo'q, uni mazhabi ham yo'q uni. Ular bir ma'siyatda yurgan fojir odamlar ular, terror degani. O'zini shahvati uchun, o'zini ishi uchun Alloh va rasuliga osiy bo'lgan, hech narsaga qaramaydigan, haqqa ham, botilga ham qaramaydigan odamlar ular. Uni nima aloqasi bor beyda sunnatga amal qilayotgan, namoz o'qiyotgan odamga nima aloqasi bor uni? Mazhablarga nima aloqasi bor uni? Bu narsa qip-qizil, ochiqdan ochiq johillik. Ana shu narsani tushunsak agar va tushuntira olsak, bag'ri keng bo'ladi. Musulmonlar bir-birini malomatlamaydi, hamma narsa joy-joyiga keladi.